Ey iman keltirganlar, sizlarga roza tutish farz qilindi. Qur'oni Karim, Baqara surasini 183-chi oyati. Qadrli do'stlar, biz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Nyu-Yorkda, Bruklindamiz va hozirda bilasizlar, eng islomda avliyo bo'lgan oy, ya'ni Ramazon oyi. Ramazon oyida albatta hammamiz roza tutamiz. Mana shu ro'zaga tayyorgarlik, ya'ni iftorlikka, saharlikka qana qilib biz bu yerda o'zbeklar Amerika Qo'shma Shtatlarida tayyorgarlik qilishadi. Kelinglar mana shu jarayonni, mana shu iftorlikka va saharlikka oziq-ovqatlarni olishni birgalikda hozir sizlar bilan birga amalga oshiramiz. Mana shu ajoyib bo'lgan magazinda Halal Meat, mana Fruit and Vegetables degan bir ajoyib magazin bor. Buning nomi Oasis. Kelinglar hozir birgalikda kirib, men endi hamisha yoshligimdan ro'yxat qo'yganman. O'sha bozorga, magazinga borishdan oldin nimalar sotib olish kerak to'g'risida. Shunga mana shu kerakli hamma narsani ro'yxatini qo'yganman va birgalikda shularni sotib olamiz. Nimadan boshlaymiz? Mana ro'yxatim bo'yicha bu non. Yuringlar. Aha, bu yerda admishi trafik ekan-ku. Yo'q. Qani bu yerda qanaqa nonlar bor? Endi albatta bilasizlar, biz hozir Amerikadamiz, shunga bu yerda yo'q nonni o'zi yo'q. Xohlasanglar fransuzki baton, italyanskisi, amerikanniki o'zi ham juda yaxshi. Lekin sizlar bilan hozir kichkinagina surpriz. Qaranglar qanaqa nonlar bor. Mana marhamat. Bu adashmasam Toshkent noni. Bu Buxoro. Qaysi birini olaylik ekan? Kelinglar, xalqlar do'stligi bo'lish uchun hech kim xafa qilmagan holda bundan ham, bundan ham va mana bu yerda Samarqand noni bor. Ana, marhamat. Hech amerikaligi bilmayapti. Tak, nonlarni asta-sekinlik bilan bu yerga qo'yamiz. Ha, mana shunday qilamiz. Ketdik. Endi bilamizki, Qur'on Karimda oyatda keltirilganki, ro'zani, ayniqsa shu iftorlikni albatta xurmo bilan boshlash kerak. Xurmo nima uchun? Chunki xurmoda shunaqa bir funksiyalar borki, shunaqa bir xususiyatlar borki. Xurmoda glyukoza, fruktoza, saxarozalar bor. U o'sha biz och qolgan paytimizda o'sha ochligimizni sal unda bosib turadi. Shuning uchun o'zi originalda qanday qilish kerak ekan? Demak, buni finiki deymiz. Tak. Finiki. Mana shunaqangi, mana 4 dollar 99 sent. Aha, hatto oldik. Tak, buni oldik. Endi esa kelinglar sizlar bilan birga sutli narsa olamiz. Demak, o'sha finika, o'sha xurmo. Ichidagi o'sha vitaminlar bilan birga odamni ishtahasini, o'sha ochilib ketgan ishtahasini ozgincha bo'yib qo'yar ekan-da va hali ochoqotlik degan narsani yo'qotarmish. Shuning uchun bejiz emas, aynan shu finiklardan, ya'ni xurmodan biz Ramazonda iftorlikni boshlashimiz kerak. Kelinglar, mana shunaqangi, men eng yaxshi ko'rgan bir qattig'im bor. Qanaqangi kefir. Bu Filadelfiyadan keltirilgan. 2 dollar 79 sent. Yomon emas. Tak, i tvorog olamiz. Tvorog ham Filadelfiyaniki. Qanaqangi bir domashnik tvorog. 4 dollar 49 sent. Tak. Tak, endi aha, banan olamiz. Axir banandagi bananda endorfin bor. Endorfin bu baxt gormoni. Va juda ham qorinni to'q tutadi. Bu banandar odatda Meksikadan keltirilgan bo'ladi. Narxi marhamat. Почти 6 dollar. Yomon emas. Tak, keyingisi kelinglar, ko'kat olamiz. Ko'katlardan eng zo'ri menimcha bu bu albatta brokoli. Birinchidan pishirishga ham oson. Ikkinchidan juda ham foydali. Uchinchidan sport zalga borayotganlarga nihoyatda zo'r narsa protein. Tak, brokoli olamiz.
Tak. Şimdi alamız. Albatta piyaz alamız. Tak. Benimçe hazırça bo'ldi. Tak, endi devam ettiramız. Tak. Kelinglar hozir sizlar bilan birga tayyor narsalar ham olaylik. Bu magazinda shunisi yaxshiki, tayyor ovqatlar ham sotiladi. Bu yerda ayniqsa o'zimizning milliy taomlar ham sotiladi. O'shalardan ham olaylik, yuringlar. Bu yerda ishxona ham uzoq emas. Hay. Ishxona uzoq emas. Va pastda bu yoqqa kirib tayyor ovqat olib turaman. Endi hozirda qanaqa tayyor ovqatlar bor ekan deb o'ylab ko'rsanglar, hech ba'zida mana shu magazinga kirsam O'zbekistonda yurgan deb bo'laman. Assalomu alaykum. Hay. No problem. Just a moment. Sal bu yerda trafik hech qisi yo'q, yuringlar. Aha. Mana bu yerda ham xoh ishoninglar, xoh ishonmanglar osh bor. O'sha oshdan birgalikda olamiz. Tushunmi? Mana marhamat. Mana osh. Endi oshi har xili bor, mana ko'rib turibsizlar. Bu demak chicken, bu Hindiston oshi, Afg'onistonniki. Lekin bizga O'zbekistonniki kerak. Mana marhamat. Qo'y yog'i, qo'y go'shtida osh. Endi o'zimizda o'zbekcha oshga yetishi baribir qiyin. Endi narxi ham mana marhamat. 1 poundi 6 dollar. 1 pound degani bu 454 gram. Почти yarim kilolik narsa. Va men eng yaxshi ko'rgan narsa, ro'yxatni qo'yib ketdik. Eng yoqtirgan narsam bu albatta manti. Pumpkin. Pumpkin manti deb qo'yibdi. Pumpkin nima deganim? Albatta bizni eng yaxshi ko'rgan qovog'imiz. Marhamat. Bu ham xuddi shunday. 1 poundi 6 dollar. 5 dollar 99 sent qilib yozib qo'yishadi, odam kuldirib. Xuddi 1 sent bir narsani hal qilganday. Lekin balkim marketing nuqtai nazaridan ko'p narsani hal qilishi ham mumkin, lekin unda olib qaraganda. 4 ta menimcha yetadi, ochapatlik qilmaylik-a. Kelishdik. Mana mantini ham oldik. Tak, ro'yxatimizdagi keyingi narsa, eng asosiy narsadan chiqdi-ku. Qovun. Nimaga qovun men hamisha yeyman, aynan saharlikda? Chunki qovun shunaqa bir tumsirga egaki, xususiyatlarga. 16 soat davomida hazm bo'ladi. Bu degani chang qovuni bosadi va albatta qorinni to'q tutadi. O'zbek xalqida juda yaxshi maqol bor. Qovun yesang sahar ye, sahar yemasang zahar ye. Kelinglar mana shu saharni, qovunni sotib olamiz. Marhamat. Aha, bu qovunlarni demak sorti Toshkent style qovunlar hisoblanadi. Toshkentdan, demak O'zbekistondan urug'lanib kelib, Kaliforniyada ekib, mana shu qovunlarni bu yerda o'stirishadi. O'zbekona qovunlar. Marhamat. Tak, albatta, iya. Bu mangosiz qanday iftorlikni o'zida bo'ladi? Ha, bo'lmaydi-ku. Kelinglar mangoda, mana marhamat. 2 3 dollarga 2 ta. Tak, mana olamiz. Tak, mangoda ham xuddi qovunga o'xshab hiddan bilsa bo'ladi ba'zida. Tak, oldik. Aha, mana endi esa bodam olamiz, chunki bodam bu nihoyatda proteinga boy bo'lgan narsa. Tak, buni qayerga solamiz? Tak, bodam olish uchun tak, sellofan paket qilamiz. Kechirasiz. Aha, aman bu yerda ekan. Tak. Bodamda nihoyatda ko'p protein bo'ladi va bodam bo'yicha juda ham ko'p o'zi meditsina nuqtai nazaridan tavsiyalar bor. Marhamat, bu yerda ham shu 1 poundi 6 dollar turadi. Shuna qilib olamiz. Faqatgina Ramazon turgandan keyin qo'rdolga ham yaxshi narsa. Endi ro'yxatni shuna tekshirib olaylik. Tak, osh oldik, manta oldik, qatiq oldik, banan oldik, qovun oldik. Aha.
Demek badam aldık. Kalbasa almamız. Ve yine pulpuna yapmamız. Demek ki ben ciddiyem Amerikan'ı yaşı görmez. Bu yerde pulpunayını hakligen paytigde. Kruglı got. Tak, merhamet. Tak, pulpunayımız. Tak, tık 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 tık. Aha. 3 dolar. 3 dolar. Eyçe de şimdi Uzbekistan'daki yiye çıkayın elbette. Lekin şimdi barı gebereke. Tam ne kanki blueberry. Benim cüzeyen faydalı glukozasını hayatta kop. Bir yan bir kıl. 3 dolar. Bunu hem aldık. Şimdi ise kalbasa alalım. Kalbasanı bana şu yerde, bana şu magazinli igeleri. Uzligi, halal, Toshkent stili de. İşlep çıkartışar. İşlemi ister mi? Bana kursatma. Okuyla. Toshkent style. Ben rahat. Hiç biz Amerika'ya giyenimiz yok. Uzbekistan'damız. Bakın yemeği avukat duhtayınızlardan. Tak. Benim şu rahat bu içi hamasi buldu. Kalbasa, badam, mango, kulpunay, kavun, banan, kefir, osh, kokat, non, finiki. Buldu. Hozircha shuni yetadi. Mana endi borib hozir eng qiziqarlisi. Eng iqtisodiyot nuqtai nazaridan bo'lgan sensatsiya, ya'ni to'lov masalasi. Yerli kassaga borib to'laymiz. O'zi. Bu ruza har bir davlatda har xil keladi. Har xil paytda keladi. Eng omadi bo'lgan insonlar, omadi bo'lgan, omadi chopgan musulmonlar bu Avstraliyaniki. Chunki masalan biz hozirda Amerikada, Nyu-Yorkda 16 yarim soat promijutka bo'ldi. 16 yarim soat davomida mikrofon tutaman har kuni. Avstraliyada esa 9 soat. Eng uzog'i bu Skandinaviya davlatlari, bu Islandiya, bu Norvegiya, bu Shvetsiya davlatlarida 22-21 soatdan tushadi. Navbatimizga qolsa kerak. Ikkinchi Makka Madinada adashmasam 15 soat. Assalomu alaykum. Hi, how are you? I'm well, thank you. Just try to do my preparation for iftar and you know because now it's Ramadan, as you know. Yes. Ha, happy Ramadan. Thank you. Thank you. You know, I try to buy all the products which are organic because I know very well that in America it's really important. And that shop, as I know, we sell organic and non-organic. Yeah. But that policy is really fresh. It became in 20, I think 10 years ago, 10 or 15 years ago, yeah? Yeah, you know that's our Uzbek bread, our right. Uzbek national bread. But in summer, yes, indeed, indeed, yeah. Yeah. You know, every bread in our country has own style. You know, that's Tashkent from the capital. That's Bukhara, and that's Butter, one. That's Samarkand. Oh, you know her well. Yes. Cool. Manşakın hesap kitap. Hazır. Kuramız. Hadi çık şunu. Bu tahminen bir haftaya gidediğin bir azı o kadar desem ham bolat. That kind of melon, I've heard this from Tashkent, yeah? That one? Yeah, Tashkent style. Tashkent, yeah, Uzbekistan, yeah? Uzbekistan style, yeah? It's really good. Yeah, yeah, sometimes I'm thinking that I'm not in America, I'm in Uzbekistan. Okay. Cool. Is that all? Yep. $68.12 is your total. Okay, cool. Credit card, debit card? Yeah, that's credit cards.
Bana bak Hamad, 68 dolar 12 cent. Next. Bana şey, bir hafta gel bana bak. That's it, sir. Cool? Approved. And we have this store policy during this whole month of Ramadan to gift you guys $1. Wow, that's a gift? Yes. I didn't know about that. Wow, thank you. I really appreciate it. Thank you very much. Thank you. Mana shunga sovg'a berilarkan Ramazon paytida mana shu Oasis magaziniga tashrif buyurib, Ramazonga, demak ro'zaga tayyorgarlik qilib, iftorlikka, saharlikka shunaqa oziq-ovqatlar sotib olgan insonlarga mana shunga sovg'a qilar ekan finiki. Bilganimda bundan oldingi finikani sotib olmasdim. Thank you. Mana tugatdik. Bularni bu yoqqa olib qo'yamiz-da. Okay. Okay, that's all? Wow. I hope that was just for 1 week. But I don't think so now. Thank you. Thank you. Bye-bye. Mana shunaqa o'rtoqlar, endi buncha ko'p narsa olganimga qaramanglar. Men o'zim shunaqa bir yaqinda zo'r narsa o'qidim. Ramazon oyi bu ovqat bayrami emas. Bu islom dinidagi eng avliyo oy. Mana shuning uchun bu yerda eng asosiy maqsad nafaqatgina o'zimizni o'sha ovqatsiz turolaymizmi yoki turolmaymizmi, mana shu kuchimizni tekshirish. Balki o'sha xudoga yaqinligimizni tekshirish yo'llaridan biri. Va iftorli bo'lgan paytda, saharli bo'lgan paytda bachkanali qilmagan holda, ya'ni yog'liq ovqatlar yemagan holda ko'proq sabzavotlar, mevalar, chevalar, mana shunaqa organik foodlar O'zbekistonda ham bular juda ham ko'p. Bu yerda mana organik, ne organik deyshadi, ya'ni organic food degan narsa, ya'ni o'sha fermalardan mana shu sabzavotlar nihoyatda o'sha hech qanaqangi polufabrikatlarsiz tayyorlangan sabzavotlar va mevalar hisoblanadi. Mana shu O'zbekistonda bu narsa allaqachon bo'lgan, bor va keyinchalik ham bo'ladi. Bu narsa Amerikada 2001-yildan beri boshlangan va bunaqangi o'sha toza produktlar, demak, 1.5 barobar, 2 barobar qimmatroq bo'ladi. 2001-yilda mana shu qonun chiqqan paytda Amerikada odamlar o'sha 1 yilning ichida Amerikada 1.5 milliard dollarga ko'proq xarid qilishni boshlashgan ovqatga. Lekin 2016-yilda amerikaliklar aynan organik, mana shunaqangi toza va tekshirilgan sabzavotlarga u paytda 1 milliard bo'lgan bo'lsa, hozir 2016-yilda 35 milliard dollar pul ishlatishadi. Mana shunaqa. Buni oldin aytib o'tganimda eng baxtli musulmonlar menimcha aynan avstraliyalik musulmonlar, chunki u yerda faqatgina 9 soat, bu albatta hazir. Hozirda O'zbekistonda adashmasam 17-18 soat tushadi ro'zani. Bu yerda biz Nyu-Yorkda 16.5 soat tutamiz. Makkada endi ham 15.5-16 soatga yaqin, lekin eng ko'pi buni oldin aytib o'tganimda bu Islandiyada, Shvetsiyada va Norvegiyada 21 soat, 22 soat. Endi 11 oy shunaqa qilib bemalol yuramiz, bir oy shunaqangi ro'zani tutib, o'zimizga qarab, menimcha o'sha o'zimizni irodamizni tekshirsak yomon bo'lmaydi va sizlarga omad tilayman. Ishingizga muvaffaqiyat, ro'zani eson-omon tugatib, xudo xolasa yaxshilik bilan, yorug' yuz bilan va mana shu Amerikadagi yashayotgan o'zbeklarimiz, mana shu yerda men ularni juda ham ko'p ko'raman Oasis magazinida va mana shu Oasis magazinida ham bitta kichkina sirni sizga aytib qo'yay. Aynan bizni vatandoshlar, aynan o'zbek yigitlari mana shu magazinda rahbarlik qilishadi va ishlashadi. Va bu narsada men juda ham faxrlanaman, chunki o'zbek yigitlari, o'zbek qizlari o'z yurtida katta muvaffaqiyatlarga ega bo'lgani bu juda ham yaxshi, lekin musaffor yurtda ham mana shunaqa katta yutuqlarga ega bo'lishi bu menimcha faxrli narsa. Shunaqa emasmi? Aytishadi-yu, musaffor bo'lmaguncha musulmon bo'lish qiyin. Mana shu magazinni ochgan musaffirlarga, bizni vatandoshlarga muvaffaqiyatlar tilayman, sizlarga ham omadlar tilayman va Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha iltimos laykinglarni ayamanglar degan umiddaman. Iltimos quruqdan quruq chiqib ketmasdan hech bo'lmasa mana shu laykni bosib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar, ko'rishganda ko'rishguncha.